ketmeymiz. Qayqa ketmeydi? O. Yo'q, bermayman. Xolisanmi? Oyoq qo'lingni sindiraman hozir. Ber bu yoqqa bolamni. Qo'y yubormayman bolamni. Nima qilsangiz, mayli, yo'q. Bermayman. Meni bolam bu. Kayfdaligimdan foydalanyapsanmi? Ha? Ber bolamni. Yo'q. Seni hozir shu yerda nima qilsam qilaman. Yo'q. Ber bolamni. Ber. Ber. Hey. Alo, Raki. Sen aralashma. Bor, qoch.